Jamoa nomidan o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Mana shunaqa muhim turnir oldidan bizda shunaqa katta qo'llab-quvvatlab, katta motivatsiya bilan kuzatib qo'yayotgani uchun sizga alohida o'z minnatdorchiligimizni bildirmoqchiman. Mana shu futbolga bo'layotgan e'tibor uchun va alohida milliy terma jamoalar markazi uchun. Chunki o'zim Italiyada o'ynaganimda Italiya terma jamoasi futbol bazasini ko'rganimda havas qilganman. Bizda ham shunaqa futbol baza bo'ladimi deb. Va hozir hamma Yevropa standartlariga javob beradigan futbol bazamiz bor. Bu biz uchun juda ham muhim va kerakli narsa edi. O'shaning uchun alohida sizga rahmat bu uchun. Eldor, 10 yildan beri yangi O'zbekiston quryapmiz. Bitta sir borda bu yo'nalishlarda, natijalarda. Yangi yutuqlarga erishganimiz, avvalambor yomon illatlar yo'q bo'lgani, bu bir. Ikkinchidan, sizlarga sharoit yaratgani, tibbiy sharoit, fizkultura sharoiti, mana aytgan oshpazlar va hokazolar, bu qachon bo'lgan edi? Mana o'zingiz shunday joylarda o'ynab, havas qilib orzu qilgan narsalaringiz O'zbekistonda. Mana man Fabioni ham gaplarini ko'p eshitganman, mana shu bizni markazimiz to'g'risida. Sizlarga sharoit yaratish man uchun juda katta sharaf bo'ladi. Nimaga desangiz, bekorga aytmayapman. Futbol bu milliy g'ururimiz, milliy iftixorimiz, bu tarbiyamiz, bu madaniyatimiz, bu o'zligimizni anglashimiz desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Natija qilishlaring uchun endi imkoniyat bor. Qo'rqmasdan o'ynasalaring, Xudoni o'zi yo'l ko'rsatadi. Niyatimiz pok. Bobolarimiz, otalarimiz, faxriylarimiz duoda. Duo bu natijaga.